Og'izga solganingizda erib ketadigan, 10-15 kunlab tursa ham qotib qolmaydigan qurabiya retsepti. 2,5 piyola unimizni 200 gramm margarin bilan urvoq qilib olamiz. 1 piyola qaymog'imizga 1 choy qoshiq разрыхлитель ni solib, yaxshilab aralashtirib olib, xamir holatiga keltirib olamiz. Qarabsizki, juda ham yumshoq, mayin xamirlardan biri ham tayyor bo'ladi. Buni yarim soat холодильник ka qo'yib, so'ng xamir yoyishni boshlaymiz. Yoyilgan xamirimiz 1 sm oralig'ida bo'ladi. Ana endi bizga shunaqa kichkinagina стаканчик kerak bo'ladi. Oymoma shaklini berib, xamirni kesib olamiz. Xohishga ko'ra shunaqa maxsus formalardan ham foydalansangiz bo'ladi. Ana endi qizib turgan duxovkada 180-200 gradusda o'rta darajada qizartirib pishirib olamiz. U darajada ustilari qizarib ketishi kerak emas. Tayyor bo'lgan qurabiyalarimizni issiqligida сахарный pudraga belab olamiz. Takrorlayman, albatta issiqqina bo'lishi kerak. Bo'lmasa сахарный pudrani ushlamaydi. Qarabsizki, bir zumda og'izda erib ketadigan, issiq choylar bilan shunaqa zo'r ketadigan shirinligimiz ham tayyor bo'ldi. O'zi ham chaynashga hojati yo'q qurabiyachalar bo'ladi. Aytgancha, bu retseptni yo'qotib qo'ymaslik uchun bitta yurakchani bosib, o'zingizga saqlab olishni unutmang. Yoqimli ishtaha.